what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my arm around so you are strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Persia with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out deep down. Yeah, I know I've heard that to let you feel and show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. I put my arm around so you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Persia with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Persia with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. Olmaz sağ olasın, toylarım kılırsın. Sen sağlıkma. Ne içeceğim? Saklar filan Ay yap bir. Oradaki rüyamızda. Siz kendiniz nelersin arkadaşlar? Hava mı? Buramızda tanı amcam tanıyoruz ama toy açtık olabilir tanımamız iş bilen çavucuk biz kıyma bilen yıldızlarımız başka buranı tanımıyoruz. Evet tanışanlar bugün salatan kadar akşam ama bununla tanışıyorlar. Kadar siz olukta tanı. Ne mi var? Neler falan da yaptı ayı. Bana yapsın. Selam saslardan sağlıkma. Ben sağ olsun. Antolya'ya masaj yaptım. Başlar. Yaxşı bisiklet dayanmışsın. Hoş geldin. Sağlamaya çalışacağız. Yaxşı. Abi yapsın. Yaxşı bakalım. Yaxşı. O'zingizim deyapsiz, yaxshimisiz? Uydan boshlaysan. Yaxshi evda yo'qmi? Yaxshimisiz? Tushundimi senim? Ha, men tushundim. Men mana jumjam qilib turganlardan. Ha, qilib kel.
Buladı gece birden annesi. İşte yazmaz mı? Ama da şey. Biz de kurduğumda uyanıp katına kayıp kalmak. Yine Öyle otursun, oturan kısılmalar. Oturan önceden git. Ben kurduk, salamlaştık. Arkayı cips götürürüm. Aşnası. Ola huşire. Oraya daha çiçek indiriyoruz. Vazgeçler. Sizin bizim hamsiyemiz mi? Yaxşı mı? Kahar gansınız mı? Çaylarımız var mı? İlk tanıyorum ben hiç kontrolü tanımıyoruz. Kim bilir de indi. Yok. Sana tanıyorum. Böyle hamsi yapan bir taktırır mısın? Hiç kadar hasta oturmam karşımız mı? Oturur. Apaları çeşenler. Kendimler. Aslı çarşanlık. Çarşanda buradaki diye gelin. Aslı sınırsavaylık. Sımsavaylık o zaman bizim sımsavaylık. Aslı sınırsavaylık. Şaymaratınızda degan bir baba bo'lgan bir zamonlar. Ha. Şuna kavul şuna. Shulaqamiz Nisa. Shaymarat degan. Jarqin momoning qizi bo'ldi. Atam enam baliq olmaydi. Sizni ham kuzma issiq. Charchagingiz kimasiz? Yok. Buradaktan da sımsavaylık. Avvalda o'tirasiz. Ay bana çiçeğim sen kullanırsın. İneden arkama kalsın. Küçük İçtirmeydi. Planlattık. Çakın mama diye. Övezim mamanın. Övezim mamanın. Bak hakikaten mama. Nereden şeyden? Hadi yaxşı oturacak. Yengem canım bir sıkıntı. Buyur tanıyorum. Bu bizim o'zimizniki. Kelinler kılımısın çiçek. Nasipse ayağı işlemesin. İndiki yıllara iyiyiz nimellesin bitirimize kadar kalırsa hemen birlikte sağlıkla görüşmek nasip olsun.
Teslimde toy oladı, bu kulakların yakın seslerdi, duyun yaşarayıldı, seladı, kızlar kılın ona. Teslimde toy oladı, bu kızların yakın duyun yaşarayıldı, kuladı, kızlar kılın ona.
Bulamam bu takdiri yazan. Bu şarkı hayatımı Toyun geçiren yurdu siz dualar koyun bana Erzurum'da toy oladı Toyunuzda yaram yapman oladı Toyunuzda yanımda imdadı Siz dualar koyun bana Taşla boşa kalsın. Sağ ol. Bunlara kul olsun. Böyle değil. Yıldızın karşısında şimdi... Ama Ama. zor buladı ama. Zor konu. Zor bulmaz. Biber bayağı var. Çok şükür. Anne sürat git. O yapmam lan. Şakir, bu ne kahve dökekili? Allah'ım uzun yıllar kulüp ulaşıp beçerler çok karşı Bir dakika kısmam var. Bunu ağzına kokusun alayım. Her zaman ben gidiyorum. Çopan kim araydı? Almalarda çiğdirekler. bir de beraber alalım. Oy süratçı. Hala. Verecek. Nasıl kısa sen alacağız ama. Hala. Var lan. Sen kasara çıkma. Gidiyorken gelin bana diyor biz benim lükkede şu hoş. Var. Gidip balık aysan bunun göğü ya. Bıçak kimi? Hala? Bıçak kimi var? Bıçak kimi? Çatala bakmıyorum. Bir geçip gelip gidelim şlasın. Çatala bakmıyorum. Nasıl kısa var? Bazı kısa. En şanslıayla kısa. Öyle daş toplusu var ya. Var. Kaptın mı? Aktifleştirme. Nerede? Çünkü bir heyecanlı. Ha? Bulamadım ben. Aa. Bulamadım. Evet sultanım. Hala şükür koy. Ben kullanım koyayım. Yapalım ya.
Yıldız, inem al. Kim bu da ben? Aga. Milletin mi kim güzel? Tabii ki kilin. İbirsin en güzel. İbirsin en. Kilenin kuyudan karın kuyuyordu kanayları kurardı. Yok, her kimnin Ben tağası. Kilenin kuyusu bilen karın kuyunun üstüne kurardı. Islam ilk çımıldırırken birine çımıldırıp dayırsın de. Çapan kız. indi meyli sinem şunun İlk öve. Al. O çubuk öve. Buldu. Bir alayınca bir. Tuğtamin çapa kişi. Yok. Hiç şey maalesef o konuda. Ceketlerimi yar olsun. Kırçınlarını yar olsun. Kaçakmadın beni. Amin. Atamның, inəmnin, babalarının ərbələri qollasın. Hazret Soğuz Babacanı qollasın. Cibbirim İlbəxəbərini qollasın. İşin babacanlarını qollasın. Çarqalaqda babacanlarını qollasın. Şu ikavı quşa qarıb bağıqlı bu. En bir, bugün yayla toyda jirgan bo'lsak jigitlar, endigacha nasib bo'lsa alla toyda jiradi. Hem nima niyatda jirgan bo'lsa, hammalarimiz niyatimizga yetib sog'aman, o'ynab kulib o'z mamlakatimizga aylanib boramiz. Amin. Yıldız arasınlar kava. İlk oldu bileyemez mi? Yıldız da İlk aldı eyneden onu da İlk an bir biriktirip. İlk oldu bileyemez kızına ilk an biriktirdi. Biz hem Bir de baladınlar. Çakpıramız bende.
Çelikçilere oynasın, hadi gitmeyin. Oynayın giderdi. Ya, Atada ile atası dua bir yap telefonda bir 2 dakika dinleyin ya. Abi atasına bir yakın. Bir dakika kantarasın bana. Atana aç dua bir gamsa şimdi. Hele kalın kalın. Kalın Nasılsın? kalın kalın. Ulan bir de besme atası dua vermiş. Atasının yaptığı sözünü. Maşında kalın kocaman. Maşına tuğulması maşına süskiler. Ha, şunu sağ ol. Onun kızı durma ya. Altta turanda yok. Bağlı katta bir simya bu. Nasıl mısal? Bu da ne yapacak kazanlar? Bağlı onlar nasıl? Amin. Aytmanız kesin baba. Sinan bir aytımlar tarasta kapı tarasında bir amca içinde. Aytkanlarınız kesin baba. Amin. Amin. Qo'qonlar qurg'oningiz Alham yo'ldoshim bo'lsin. Nasib bo'lsa, Arg'anjinda kuyovga, qaynotama, kelinga bir vafoli kelinlar bo'ldi. O'g'il qizlarim ko'p bo'lsin. Arg'anjinda qashday qatib qoldi. Ay baxtli, oltin taxtli bo'lsin. Buni bo'lsa, tamam, sağ qo'sha qoldi. Bravo, ötüyor bakalım. Koyga.
bundan. Hakkı başının. Yok şaka kılmayın. Kelinin dostunu da. Yani Yok. Ama takılmak yok. Aynen geri geri çık. Oma yangına. Oma yangına. Evet, yok bu da çağır. Uuu. Kıyafetine bulamadık biz ha. Endi, Atabek, qaysi qaysi maşın boş? Xudoga bermasin, birinchi. Maşın boş. Bizim maşın boş. So'makon bile. Biraz yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalib suyay, yagona baxtingiz boringiz bo'lay, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman, dard cheksam dardimga darmon o'zingiz, dilga xush yoqarkan shirin so'zingiz, men o'sha siz suygan go'zal yuzingiz, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman, yor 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 istagim mening, yonimda bo'ling siz har doim mening, yor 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 tilagim mening, baxtimga sog' bo'ling har doim mening, yor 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 istagim mening, yonimda bo'ling siz har doim mening, yor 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 tilagim mening, baxtimga sog' bo'ling har doim mening. Birdek oqayapmiz umr yo'lida, taqdir yaratgan Robbim qo'lida, birgamiz gohi bog' gohi cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman, birgamiz gohi bog' gohi cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman, biroz yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalib suyay, yagona baxtingiz boringiz bo'lay, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman, yor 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 istagim mening, yonimda bo'ling siz har doim mening, yor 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 tilagim mening, baxtimga sog' bo'ling har doim mening, yor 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 istagim mening, yonimda bo'ling siz har doim mening,
signal mı? Signal var signal. Cenazelerin tartınızda. Bir dakika. Hayır. Atam dua beraber. Atam dua beraber. Babam kan babam. Manasır babam. Disconnected. Nasıl var? Atam dua beraber dayanma kızım. Ata su dua beraber. Kırmızı. Arka ayak. Ne? Arka ayak. Yıka yanıyor bu. Yıka yaktı. Azıcık bas. Krenken de. Onu ayak bırakın. Yine.
Gel bu sefer sınıfından da bularım da. O da takip ediyor. Amca hiç tıpa çıkmayın. Çiçeler vardı. Çiçeler yok mu? O tarafta çiçek. Çiçeler yok mu? O tarafta. Ama böyle çiçek var. Çiçeler yok mu? Orada çiçek var ya bayna. Can çapan. Kızlarım çok ısrar koymasın çok ısrar bari. Şakarısın, onu kızı koklasın. İnasıga atasıga sadık gelin, sadık yavrucaksın. Kurban bu taraftan. Kudalar kırmızı. Yok ay kaç. Güç tutardı. Kırmızı kırmızı. Üç kutar. Ay tüyle mi kardeş? Sen onu düşüremez. Sen de beni düşüre. Gel. Neredesin? Ay tüyle mi? Ağrı indiresin mi? Takta bakıyorum lan. Zaman bekle. Ha yani kazalık falan nasıl yapılır? Yine kolumuza sakayma. Burada yaxşı yerim var. Hayır, onların canı bu kadar. So
Hadi arkadaşlar. Bu ne kadar ya? Ya, kan help olmaz mı? Halo. Başta tanıma şöyle tanıma. Kamera evet evet. Sizde kamera var. Bunu alırsan bu. Şuna baka. Tamam mı? Kameranı da olur mu? Hani kutlayın. Şurada cıpta takım şey kan iyi usul var. Bak. Hadi bak. Oluyor. Bak hadi bak. Hadi. Değil mi? Sizin Valla sağlıklı arkadaşlar nasıl bağlı hoşça kalın nasıl böyle nasıl sürekli kapağın duygusu nasıl inşallah ben daha sonra indirim nasıl ben de sözüm. Bana da olur. Bana da olur. Ne de şans. Marka mı geldi? Vallahi değil mi bu? Hoşça kalın. Hadi biliyorsunuz diye. Siz sırattım. Biz kamerasız alıyor. Faydalı. Değil mi lan? Yaşlar rahat mısın? Yine de gelip biçtiğlerde oturuyor. Yatsın ben. Oldu be. Başta kırmızı bağlı. Allah son günler olsun. Hemşire yaxşı günlərə qatışır. Hər insana mutlu. Başa, Yaman günlər olmaz ya. Ne fazla? Yapamayız mı? Sabırla fahim kalmaz. Lütfen kalmaz. İyi, başlayayım bana. Tak yine burada başla. Yine bu altı. Yolda suyum yok. Kamera çekiyor.
Neredesin sen şimdi? Ben abi burada ya. Bir tanesi burada sizden ekmeği sokak diye görüştüm var da. Üstüne bak başında var mı? Evet, dokuzun da. Tamam. Evet. Öyle kendinizden koşa karın, o atomunuza nasip etsem şu toylara katlaştırın.
odatlarimizga ko'ra kelin salom bilan boshlaymiz. Qisqagina kelin salom, ko'plagan qarab kelin salom qilamiz. Ana endi ijozatlaringiz bilan kuyov to'ra kelin xonimning gul yuzidan pardasini ochib qo'ying. Alqishlar mutlulsa qarsaklar. To'yimizni kelin kuyovni vals dansi bilan boshlaymiz. Marhamat, davrani keng ochamiz, davrani ochamiz. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me.
marhamat keling-ku, o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Marhamat, mehmonlar, xush kelibsizlar. O'tiringlar. Eshiklarni oching. Assalom to'yxona, salom to'yxona. Salom aziz do'stlar, go'zal koshona. Bugun senda to'ydir. Keldik poyingga. Hayda bo'lmay xalqim, mehring jonimda. Quvonchdan ko'zlarim porlaydi bugun. Mastona so'zlarim yangraydi bugun. O'tganlar ruhlari qo'llasin bugun. Qutlab keldik to'yni, do'stlarim bugun. Sizga xizmatdamiz, aziz mehmonlar. Qutlab kelgan to'yni barcha insonlar. To'kin dasturxonu, davra sizniki. Sho'x qo'shqu o'yin, yalla sizniki. Yuragimiz mehri, mudom sizniki. Xush kelibsiz to'yga, aziz mehmonlar. Davramizga fayz bo'lgan aziz insonlar. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Uzoq yaqindan kelgan hurmatli mehmonlar hamda mezbonlar. Assalomu alaykum Turkmaniston. Bugun 27-mart 2022-yilning İstanbul Ela düğün salonida Can Po'latovlar oilasi, Siddiqovlar oilasi, xonadon sohibi va sohibalari Yangivoy akamiz, Oybarchin opamiz, Usmonjon akamiz, Nozlixon opamiz xonadonida to'y. O'zlarining adab ikromi bilan voyaga yetkazgan, oq yuvib oq taragan o'g'il farzandlari kuyov Shokirjon, qiz farzandlari kelib, yulduzxonlarning baxt visol oqshom to'ylariga tashrif buyurdik. Xonadon sohibi va sohibalariga to'ylarni muborak qilar ekanmiz. Xonadon sohibi nomidan sizlarni bugungi to'yimizga xush kelibsizlar deymiz. Qadamlaringizga hasonotlar bo'lsin. Yangivoy akamizga, Oybarchin opamizga to'y muborak. Muboraklar bo'lsin boshlagan to'ylaringiz. Juft baxtli ko'shk ayvon uyingiz. Mudoma izzatda o'tgan umringiz. Oybarchin opa, go'zaydim. Qutlug' bo'lsin bugungi kelin to'ylari. Qutlug' bo'lsin bu to'ylaringiz. Jannat gulzoridek joylaringiz. Orzulab qilgan to'ylaringiz, orzuli to'ylar. Usmonjon aka, sizga to'y muborak. Nozlixon opa, kuyov muborak bo'lsin. To'y muborak sizga. Keling. Oybarchin opamiz ham kelsin meni yanıma. Ammalar, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Biz aytamiz, men aytaman sizlarga, go'zaydinmi? Ko'zingiz aydin. Qutlug' qadamli kelin muborak bo'lsin. Bugun mana shu xonadonga qarang azizlar. Boshlariga oq qarirdan ro'mol solib, boshlariga oq qarirdan ro'mol solib, qutlug' xonadoningizga humo bo'lib, ibo bo'lib, baxtli taxtli kelin keldi. Ammalari, quda-qudag'aylar, shoshilmaysiz shu kelinni sarpolarim ko'rmaka. Qarang, adab ikromi bilan, sarposi bilan bugun baxtli taxtli kelin keldi. Mana sizni endi hurmat qilgani, sizga xizmat qilgani izzatli kelin keldi. Mehmon kelin keldi. Mehmon emas, mezbon kelin keldi. Lazer pirinchlardan palovlarni qilgani. Sizga ko'p choylardan, 95 choylardan ajratib choylarni damlagani. Oh, sizma palovlarni qilgani onaxon sizga bugun aqtib kelin keldi. Ko'zingiz aydin, kelin muborak bo'lsin, to'y muborak bo'lsin. Onaxon, sira ko'nglingizda qolmasin armon.
Yalğançı dünyada uzoq bilan sürgaysiz davron. Aybarchin opa, sizga to'y muborak. Gözünüz aydın, kutlu qadamli kelin muborak bo'lsin. Xudo xohlasa qudalar, Nozlixon opamiz sizni xonadoningizga qo'shasidan oltin beshiklarni, oltin belinchaklarni olib kelganda yana farzandlar bo'libdi deya kelib tabriklab o'tirish barchamizga nasib qilsin deymiz. Mana hurmatli aziz mehmonlar, bugungi to'yimiz sababchilari kelin kuyov Shokirjon, Yulduzxon. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-birlaringizga yarashib turgan bo'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelin oyimizni ilk bor qadam qo'ygan ostonasi qutlug' bo'lsin. Har ikkalangizga bugungi to'y muborak bo'lsin. Shokirjon kuyov. Mana bugungi kunda kuyovlik libosiga ega bo'lgan ekansiz. Avvalambor o'zingizga, jismingizga yarashib turgan kuyovlik libosingiz muborak bo'lsin. Yoningizda Yulduzxon ismli yor muborak bo'lsin. Kelin oyim Yulduzxon, to'y muborak. Siz ham bugungi kunda oq libosli, oppoq libosli kelinlik libosiga ega bo'lgan ekansiz. O'zingizga, jismingizga yarashib turgan mashalloh kelinlik libosingiz muborak bo'lsin. İlk bor qadam qo'ygan ostonangiz muborak bo'lsin. Yoningizda arslon parchasi Shokir ismli yor muborak bo'lsin. Yoshlarman sizlarga Allohdan baxt, baxtdan taxt, taxtdan boshlaringiz oltindan toj, ishlaringizni boshlab qolaman. Baxtliman deganlardan ham baxtli bo'linglar. Salomat bo'ling. Mana hurmatli aziz mehmonlar, bugun mana shu har ikkala oila, Jampo'latovlar, Sintikovlar oilasi bugun mana shu to'yxonaga o'zlarining halol mehnatlari bilan to'y dasturxoni yozgan ekanlar. Shu to'yni ochiq deb e'lon qilib bersalar, men davramizga mehmon, mezbonimiz bo'lgan Sherali akamizni men davramizga taklif qilaman. To'yimizni, to'y dasturxonini ochiq deb e'lon qilsalar. Marhamat, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqin kelgan mehmonlar. Xush keldingizlar. Bugun oqshomimizning sababchilari Kamshakirga kelganingizga sizlarga to'ylarni tabriklayman. Yoshlarimiz bo'lsin, baxtli bo'lsin. Buni o'zinglar sizlar bo'g'inlarning hammasi qatnashib quvonib o'sin. Nima deymiz? Mehmonlar barcha noz-ne'matlarni taqdirlanda to'yda ham ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat sizlarga. Rahmat Sherali aka, rahmat, to'y muborak bo'lsin. Mana hurmatli aziz mehmonlar, mehmon mezbonimiz tarafidan to'yimizni ochiq deb e'lon qildilar. Hurmatli kelin-kuyov, marhamat, o'tiring. Rahmat sizlarga, tarbiya bergan ota-onalaringizga rahmat. O'tiring, rahmat. Sog' bo'ling, baxtli bo'ling. Ana endi hurmatli aziz mehmonlar, bugungi to'yni chiroyli qilib o'tkazishda biz san'atkorlarga bugungi vazifamiz topshirilgan ekan. Bugun sizlarni dillaringizni xushnud qilamiz. Sizlar bilan birga mana shu yerda chiroyli to'y o'tkazamiz deya bel boylab kelgan san'atkorlarimizdan Do'g'onlar gruppasi aka Lazizbek, Kamolbek, Shoulovlar bugun sizlarni xizmatingizda. San'atkorlarning ham ishlariga omad tilaymiz. Bir umrlik video tasmalarga bugungi to'yimizni muhrlab borayotgan Hud Alfa video studiyasi yigitlari bugun sizlarning xizmatingizda. Sizlarga yana bir bora yakunda ishtaha tilagan holda biz san'atkorlar endigi bo'ladigan navbatni san'atkorlarimizning aka-ukalarning chiroyli bir ashulalari bilan boshlaymiz. Endigi bo'ladigan o'yinlarga albatta sizlarni davramizda kutib qolamiz. Marhamat yigitlar, Lazizbek, Kamolbek, Shoulovlar, Do'g'onlar guruhi.
hiç doymasay ham bugün seni juda sog'indim O'jarliging erkaligingda jildalarcha telbaligingda xuddi o'sha o'jarligingda bugun seni juda sog'indim sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim visolingni visolingni sog'indim sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim jamolingni visolingni sog'indim sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim visolingni visolingni sog'indim sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim jamolingni visolingni sog'indim Qora qush ko'zida yosh menga qarab turibdi bekat yonida avtobus kelmaydi hanuz mana uchrashdik yuzma-yuz qara yomg'irlarda buncha go'zal bo'lmasa kuz maktabimda hammadan go'zal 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 eding qishlog'imda go'yoki g'azal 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 eding aylanay o'zim ra'no daftaringni orqasiga sevaman deb yozib qo'ygankan ra'no partalarga rasming chizib darsdan qochib har kun shoshib darvozamga gullar sochgan kim maktabimda hammadan go'zal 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 eding ra'no qishlog'imga go'yoki g'azal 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 eding ra'no aylanay o'zim ra'no kecha vaqti senga gullar beradi og'ir botdi buni hamma ko'ribdi shu bolada bir alamim turibdi ko'rib qolsam o'ldiraman ra'no maktabimda hammadan go'zal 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 eding ra'no go'yoki g'azal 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 eding aylanay o'zim ra'no maktabimda hammadan go'zal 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 eding
Sochlarini izlaganlarim mana, lablariga ilm olganlarim mana. Bir kunda hammasidan ayirdik, tog' tagida bergan va'dalaring mana. Ko'z monchog'im mana, shaharli bo'lib ketdi, endi mana Toshkentlarga ketdim, endi kimga dardimni aytayman, senga aylanayman. Ko'z monchog'im mana, shaharli bo'lib ketdi, endi mana Toshkentlarga ketdim, endi kimga dardimni aytayman, senga buyuk yursin, aylanga ketayman. Shaharda yurib, o'zingdan ketmadan, uchuray o'tadi-da, bir kelib ketadi-da, sevgim boshingga yetmagan. Sochlaringni izlaganlarim mana, foydasi yo'q, insofing ham yo'q sana. Bir kunda hammasidan ayirdik, tog'da turgan evlarlarim mana. Ko'z monchog'im mana, shaharli bo'lib ketdi, endi mana Toshkentlarga ketdi, endi kimga dardimni aytayman, senga yuz yursin, aylanga ketayman. Ko'z monchog'im mana, shaharli bo'lib ketdi, endi mana Toshkentlarga ketdi.
Bereketli çekkene kadar durmakta. Bu kırıkta güller haydi. Muhabbet bağdan bu. Yoksa çırayım. Olmaz bir bağdan. Bu kırıkta güller haydi. Muhabbet bağdan bu. Yoksa çırayım. Olmaz bir bağdan.
Yeah.
Şimdi bir dilberim derdim taşlı ey derdim taşlı Personellar ışıklarını açalım lütfen. Mehmonlar mana sizlarni jozibador o'yinlaringiz bilan, san'atkorlarimizning xushovoz ovozlari bilan mana to'yimiz juda fayzli, chiroyli bo'lib o'tyapti. Yana bir bora xonadon ahliga bugungi to'ylarni muborak qilib qo'yamiz. Shokirjon, Yulduzxon to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yangivoy akamizga, Oybarchi opamizga, Usmonjon akamizga, Nozlixon opalarimizga ushbu to'ylar yana bir bora qayta muborak bo'lsin deymiz. Mana bugun hurmatli aziz mehmonlar, yaxshi niyat bilan to'yga kelibsizlar. To'y egasini hurmatini qilibsizlar. To'yxonamizga kelib, chiroyli davra qurib o'tiribsizlar. Keling mehmonlar, tabriklaymiz to'y egalarini. Odamiy zot o'tmagay hech armonda. Qarang bugun baxt nikoh to'ylari shu xonadonda. Shu kunlarga yetgay har mu'min, har banda. Keling mehmonlar, tabriklaymiz bugungi yoshlarimizni baxt to'ylari bilan. Albatta bugun mana shu xonadonga boshlariga oq qarildan ro'mol solib, qutlug' xonadonga humo bo'lib, ibo bo'lib, baxtli taxtli kelin keldi. Bugun mana shu yoshlarning baxt to'ylarida sizlar bilan chiroyli davra qurayotgan ekanmiz. Endigi navbatimizni shu xonadonni muborak qilib kelgan aziz mehmonlarimizni, prizlarimiz bor. Men ismlari chiqqan xonimlarni, behamdlarni davramizga taklif qilaman albatta. Bugun mana shu xonadonni muborak qilib kelgan mehmonlarimizdan Sarvinoz kelinimizning amakisi, marhamat, Lolaxon kelinning bulasi, to'y muborak. Malikaxon, Gavharxon kelin opasi, dugonalari, marhamat davramizga men sizlarni taklif qilaman. Ismlari chiqqan mehmonlar.
Yeah.
To'ylar muborak bo'lsin xonadon ahliga. Elleringizni, oyoqlaringizni sog'lab yana bir bora. Endi xonimlar va janoblar, mana shu to'yimizni chiroyli to'y tilaklari bilan davom qildirar ekanmiz. Bugungi aziz mehmonimiz bo'lgan Yulduzning Oysulton xolasiga so'z beramiz. Marhamat xolajon, keling. Chiroyli tilak tilasa xolasi, ko'payar emish kelin bilan kuyovning bola chaqasi. To'y muborak. Teşekkür ederim. Seviş hayat talebi. Sevin bağlı bilen. Sevdin mi sevginden ifa gözlerin. Gördü mü yüreği sapı gözlerin. Baylık değil mi ağzı birlik gözlerin. Durmuşta her günün niyaz algırsın. Hurmatlı uzaktan ve yakından kelgan aziz mehmonlar. Mana bugün aşkam Sıdıkovlar başqalasida, yani kardeşim Nazlı Xal'ның, kızını Yulduz Xan'ның, kuyovimiz Shakirjonning nikah to'yi ekan. Men bu 2 yoshga uzoq umr, jon sog'lik, ishida ustunlik tilayman. Bularning bir eng og'ir yuklari ham, jon sog'lik bo'lsin. Hech bir zaman eksik bo'lmasin. Sizlerden teşekkür ederim. Bir küçücük adamdan var, Nazlı Xal kardeşim. Şunun bilen birlikte Nazlı Xal kardeşim kızlarının hem sovg'atları var, onu koşurmağa ruxsat bersangiz. Marhamat, kelinglar. Oysulton xola, to'y muborak sizga. Xudo xohlasa chiroyli to'y tilaklarini bildirdingiz. Maydalab baraklarni butkaysiz. Beshik to'ylarida sarpo o'tkaysiz. Kelin xonimizga atalgan sovg'alarimiz bor. Opalari, marhamat keling, Mavludaxon, Risolatxon. Kelin dugonalari bor ekan, Nilufarxon. Sevaraxon, Yulduzxon. Oğulcan, Oğulşat, Farida Xon, marhamat. Yıldız Şakir, Batlı Umar, nasipsa endigi yıl bachalarini to'yida ishtirok etmoq nasipsa hammalarga bir umr bo'yi mutluluklar diliyorum hepimize. Ablam Yıldız, Cizem Şakir, hep mutluluklar dilerim, ömür boyu mutlu olun. Yıldız Şakir, mutluluklar dilerim. Sizi ben çok seviyorum. Küçük hediyemiz var. Можно? Marhamat qabul qiling kelin xonimiz. Hasan.
yana prizlarda davom qilamiz. Ismlarni yana bir karra aytib o'tamiz. Oybahor, Husnidaxon, Nasibaxon, O'g'loy, Zarifaxon, Gulnoza xolamiz, Vera, Dilbarlar, marhamat, ismlari chiqqan xonimlarni maqtaramizga taklif qilaman. Keling. Marhamat. Mana to'yimizni sizlar bilan chiroyli tarzda o'tkazayotgan ekanmiz. Endigi navbat davramizga kelin kuyovga atalgan tort, ya'ni pastamizni olamiz. Kelin bilan kuyovni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Pastamiz gelsin. Sizlerden güzel bir alkış karşılıklar istiyoruz. Gençler, marhamat davranışa inanalım.
çalıp kelin bilen kuyov onalariga gül verecekler. Lütfen yaşlar, gençler, sizlerden kayış. Rica ediyoruz. Davran açalım. Var olsun munis onalar dünyada. Ana namı uludur bu cahanda. Uyumuzning melek karıştaları, ana hallarımız var buluşsun. Umurları uzak buluşsun. Mana bugungi kunda kelin kuyovimizning onalari uchun qo'llarida gul hadyalari bilan marhamat ta'zimlari bilan ohista qadam bosib Cennet onalar ayağı ostudadır. Mana endi yana sizlarning davramizga sizlar bilan barcha kelin bilan kuyov bilan birgalikda dans valsimizga taklif qilamiz.
barcha juftlarni o'rtaga tansiz olamiz. Marhamat. Marhamat yigitlar, qizlar. Qani ketdik bo'shashmasdan. Kuyovjo'ramizning oshna do'stlarini bonusga tavsif qilamiz. Qani ketdik. Ты моя дунья, ты моя алам, ведь с тобою так прекрасно. Ты моя дунья, ты моя алам, ведь с тобою так прекрасно. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя светлая планета. Если тебя не станет, если тебя
sen yüreğini dilerken her insanın başına şu varken şirin hatıra bu bir cümle cümle kadar cümleyim bilmeymen ya geçsen ya dinlemem koymayman zamanlarımda hiç tapmayman seni yaxshi ko'rar edim muhabbat cümle kadar
aleyküm uzatmaya uzun kelin aziz mehmanlar. Bugün Şakir Aşnağımız öyle yaptılar, ne demiz? Başta bağıttım. Nasip olsa toptan suyu gitsin, nasip olsa babamla kelin mi varsın, kızı mısın? Nasip olsa. Başta bir tülçe alımız mısın, bir tülçe kızı mısın? Görkem! Başka! Görkem! Toylarda görüşmek lazımsa, kapkan suya gitsin. Vallahi saçta. Aşna? Ha? Baktım onu, bir inç baktım. Can sağ olun. Kağızı tabuladım. Türkmenistan'da жүрген aşnağın arttan. Gorka! Barman, endi barman kechirasiz qandoq? Endi tutuş şurada, ofşalar attım. Gorka! Abişe, Gorka! Rahmet sağ olun. Şu yerde bir tane Türk arkadaşımız varmış. Dostum. Gittik.
kiyim giyipsen hemen ala kaldırıp domatlık giyipsen bundan zor bu sene kiyim giyipsen hemen ala kaldırıp domatlık giyipsen bundan zor bu sene taze güne giyipsen hemen ala kaldırıp domatlık giyipsen Rahmat, rahmat. Bugün yoshlarga qanchalik yaxshi tilaklar, baxt tilasak yarashadi. Var. Zamanımız var. Zamanımızda kelin forumni çiçek atış, gül atış vaktiga beramiz. Marhamat yigitlar, qizlar orqaga. Uylanmaganlar, bekorlar orqaga. Ana gelin forumni çiçek gelsin. Yıldız. Gel. Gel bakalım. Tamam, siz de gelin. Gelin böyle. Yigitler, kızlar arkaya. Bekarlar, oynatmayanlar, kızlar kapamak. Hadi gel. Hadi. Eller havada. Evet. Devam. Hazır mıyız? Eller havada, eller havada. Bir, iki, Ana endi eng so'nggi qiladigan ishimiz chiroyli bir Fotiha duoga keldik. Marhamat, kelinglar. Albatta. Chiroyli duomizni. Sherali aka. Oshnalar uchun. Hop, bir chiroyli Fotihamizni duomizni olaylik. Sherali aka. Keling. Albatta. Sherali aka, keling. Mana bugungi to'yimizni siz boshlab berdingiz. Chiroyli duo Fotihani ham sizdan olaman. Hammalaringizga katta rahmat. Aktiv qatnashganlarga, yoshlarga nima deymiz? Uzoq umr, jon sog'lik, baxt, katta yutuqlar. O'sha qarsin, nasib to'ylar olsin. Hammamizga shunday to'y berishlar nasib qilsin. Inshaalloh. Rahmat. To'yimiz ham yakuniga yetib qoldi. Iltimos, hofizlardan 2-3 muzika bo'lsin. Yigitlar, qizlar, ayağının kıçığını bir kandırsın, şundan bakayımız. Mayli, rahmet emelarimizden. Rahmat, ana şu yoshlar uchun
bundan sonra to'ylar muborak bilan kuzatib qo'yamiz. Albatta siz uchun. Zakljuchительный qo'shiqlarimiz bo'ladi. Marhamat, mana shu yerda bir necha akalarimiz, ukalarimiz uchun, yoshlarimiz uchun kuyov bo'lamiz, kuyov bo'lar. Sizlar uchun zakljuchительный bir nechta qo'shiqlarimizni aytamiz. Marhamat, jonli ijroda aytamiz. Mana shu akalarimiz iltimos qilishyapti. Xorazmcha qo'shiqlarimiz bilan. Qani keling. Asiram navoyim giriftorim amonay. Qarlo'lari qarsiz bo'lmas amonay. Yigit boshi aman bo'lsa aman bo'lsa yorli bo'lar. Yorli bo'lar, yansiz bo'lmas amonay. Yigit va qizlarimiz boshi omon bo'lsa, yorli bo'lar, yorsiz bo'lmas amonay.
Yoshlarimiz, rahmat sağ bo'ling. Kelinlarimizni kuzatib qo'yamiz. Mana shu yerda yor-yorlar sadosi ostida kuzatib qo'yaylik. Ukamiz baxtli bo'ling. Qani ketdik, baxtli bo'lingizlar. Marhamat sizlar uchun. Yor-yorlar sadosi ostida yoshlarimizni kuzatib qo'yaylik. Barchaga rahmat aytib qolamiz. Hammamizni mana shunday kunlarga yetkazib sog' bo'ling.